Menmi? Men har doim kulib yuradigan, ammo uxlashdan oldin ming marta o'yga toladigan odamman. Ichimda bo'ronlar to'lqilagan taqdirda ham tashqariga har doim sokinlik bilan ko'rsatishga o'rganganman. Yuragim og'rigan paytda ham sukutni yetuklik deb bilganman. Har yiqilishdan keyin o'zimni yana o'zim tiklaganman. O'zimni jimligimda yo'qolib, so'ng yana o'zimni yig'ib olishga o'rganganman. Sevsam ham vujudim bilan sevaman, jonimni ham ayamayman. Ammo ishonchim sinib, umidim o'chsa, jim bo'laman. Shunchaki ketaman. Lekin haqiqatdan meni biladiganlar juda kam.